O'zingiz ko'rib turganingizdek payg'ambarimiz alayhissalom mana shu diyorda dafn qilinganlar. Payg'ambarimiz alayhissalom Makka fathida Makkaga borganlarida sahoba ikromlar Payg'ambarimiz alayhissalom endi Makkada qolib ketarmikin deb o'ylagan edilar. Shunda Rasulimiz alayhissalom Madinaga qaytib ketishliklarini ixtiyor qilganliklarini e'lon qildilar. Makka-i Mukarrama Ka'batulloh ila muqaddas tabarruk makon bo'lib, haram bo'lib tursa, Madina-i Munawvara Payg'ambarimiz alayhissalom bilandir azizlar. Har bir bosayotgan izingiz, har bir qadamingiz Payg'ambarimiz alayhissalomning bosgan qadamlariga to'g'ri kelyaptimikin degan orzuda yurgan turganimizda mana shu havodan Payg'ambarimiz alayhissalom nafas olganlarini yodimizda tutmoqlik kerak. Madinada ayniqsa o'sha masjid atrofida ovozni baland qilib baqirib gapirib bo'lmaydi, beodoblik qilib bo'lmaydi. Rasulimiz alayhissalatu vassalam yonimizda turganligini his qilish kerak. Bundan bir necha yillar muqaddam rahmatlik Anvar Qoraka hayot edilar. Anvar Qoraka bilan birga kelgan edik. Mana shu Masjid Nabaviyda o'tirgan edik. Men Abdulhakim Qoraka bor edilar, Anvar Qoraka uchalamiz o'tirgan edik. Bir otaxon kelib qoldilar. Biz bir-birimizga qarab shu odam vatandosh bo'lsa kerak dedik. Anvar Qoraka aytdilarki, to'xtatib so'rab qo'yaylik dedilar. Asli Surxondaryodan ekan, endi o'sha inqilobda ketib qolganlardan ekan. Ko'rishdik, ko'zlariga yosh olib yig'lab duolar qildilarda, bilasizlar Anvar Qoraka Alloh rahmat qilsin, juda diplomat odam edilar. Shunda Qoraka aytdilarki, hali otaxonga qarab, Xojdada mana O'zbekiston mustaqil bo'ldi, vatan alohida bo'ldi. Bormaysizmi? Sog'inibsiz deyodilar. Haligi odam yig'lab turib aytdilarki, borardim jon deb. Men musofirchilikda ko'p zahmatini ko'rdim. Afg'onistonda bo'ldim, Pokistonda, Hindistonda qochib oxiri mana shu Madinaga kelganimga ham salkam 30-40 yilda aytdi, esimda yo'q. Juda uzoq muddat shu yerda bo'ldim. Madinaga kelganimdan keyin hech yerga chiqolmay qoldim. Qasd qilgan edimki, har kuni 5 mahal namozni Masjid Nabaviyda o'qib, 5 mahal Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salom aytib chiqaman deb niyat qilgan edim. Bir yoqqa borsam salom ayta olmay qolaman-da deb yig'ladilar. Bu otaxonni ko'rib biz yig'ladik. 3 kunga kelsak, shuni 2 kunini ko'chada o'tkazyapmiz azizlar. O'zi 3 kun turamiz. Shuni 2 kunini bozorda o'tkazamiz, do'konda o'tkazamiz. Alloh bizni kechirsin azizlar. Asli mana shu ziyoratlar ham tarix nuqtai nazaridan qildiryapmiz, bir tarbiya bo'lsin deb. Menga qolsa har bir soat Masjid Nabaviyda o'tkazsa deyar edim. Endi azizlar, bu har bir mana Uhudga boryapmiz, hozir Qiblatayinga boramiz. Qiblatayinga tusha olmaymiz ekan, ta'mir ekan, ko'rib o'tamiz. Masjidil Quboga boramiz. Bularda yurishlikdan ko'zlangan maqsad ham o'zi aslida tarixini eslab, Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamni eslab, u zotga muhabbatni ziyoda qilmoqlik azizlar. Payg'ambarlar qayerda vafot etilsa, o'sha joyga dafn qilinar ekan, o'sha Oysha onamizning uylariga dafn qilingan. Men 2 yil avval davlatimiz rahbari muhtaram prezidentimiz bilan o'sha hujraga kirishda baxtiga musharraf bo'lganman. Biz kirganimizda ayni hujraga olib kirdilar. Fatima onamizning hujralari, undan keyin darcha ochilib, Oysha onamizning uylariga kirdik. Prezidentimiz butun O'zbekiston xalqining nomidan salomlarimizni qabul qiling deb o'sha joyda turib duo qildilar. Yonlarida amin deb turdim. Ya Alloh, Rasulullohning oldilarida turib duo qilyapman. Vatanimni, yurtimni, xalqimni tinch qilgin, omon qilgin deb yig'lab duo qilganlarni ko'rdim azizlar. Biz uchun shuncha sharoit yaratib beryaptilar. Bu muqaddas joyda turib biz ham prezidentimiz haqqiga duo qilib qo'yishimiz kerak azizlar. Chunki mana shu haj ishlarini shunaqa chiroyli tashkil qilishga albatta prezidentimiz o'zlari bosh-qosh bo'lyaptilar. Va shuning bilan birga vatanni, yurtni haqqiga duo qilaylik. Bu yerda duo mustajab. Masjid Nabaviyda o'tirib, ya Alloh, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vasila qilib so'rayman, duo qilyapman, qabul qilgin deb duo qilish kerak. Agar kim bu yerda ota-onasi bilan birga haj qilish nasib qilgan bo'lsa, ana o'shalarda ham oldilarida o'tirib, ular bilan birgaligida duo qilib, ularning duolarini ham olinglar. Masjid Nabaviyda qilingan duo o'zi mustajab. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vasila qilib qilingan duo mustajab.
ota-onangiz bilan o'tirib, ota-onani duosini olish ham bu katta baxt azizlar. Bu hammaga nasib qilmaydigan narsa. Kim ota-onasi bilan kelgan bo'lsa, video uchun emas, internet uchun emas, uni internetga qo'ymanglar, otajon, onajon meni duo qiling deb. U hech kimga kerak emas. O'zingiz o'tirib duosini oling.